Kecha halim diklofenak olib anaqa qildim. Bosh bu yoqda bo'lsin, pastga qarab yoting. Ey, kishilar emasmi? Yaxshi. O'ylab ko'raman. Qarang, o'zi mana o'ng oyog'ida kishlori bor-ku. Lekin shu bu oyoqqa нагрузка tashlayolmayman-da man. Faqat o'ng oyoqqa нагрузка tashlayman. Hozir chap og'riganda. Bilmayman. Oh, ha, chabim og'ribdi, buni lekin juda tortilib turibdi-da. Oh. Uy. Voh, Oh. Yaxshi, kechga. Vaqt saqlanmay jatsam bo'ldi ya. Kechqurun boshlanadi. 5 yoshdan tushgan. Oylik qildim. Yurib ko'ring, davom etamiz. Qo'yib yubordimi? Miyaga o'rnashgan narsani o'ylab. Miyaga bir ikkita tushirish kerak. Miyaga bir ikkita tushirish kerak. Ya yaxshi hozircha. Endi u suyuq ovqat yengil ovqatda. Suyuq ovqat bo'g'imlarga yetib boradi. Keyin suyug'idan ko'proq ichish kerak. Qaynoq suv, choy ko'proq ichsangiz tanani yuvadi, bu baza yuvadi. Chaynadi ekman og'ir ichamiz. Bu eskida ko'p. 5 yil, 6 yil deyapsiz-ku. Ha, o'tirib turingchi. Buni o'ylab turibman. Mayli, avaylasangiz, har miyada borda bo'lgan. Bemalol o'tirib turyapsiz-ku. Yillar davomida qilmagansiz shu ishni. Qilmaganmiz. Qilolsangiz ham qilolmayman deb yuravergandasiz.